Ular uchun baliq nondek aziz. Vitamin dolu. Qayiq ular uchun transport emas, ikkinchi uylari. Motor shovqinidan umuman hech narsani eshitib bo'lmayapti. Rizqlarini tog' va dengizdan topadigan odamlar. Rize xalqi. Ularning hayotlari baliq va choyga bevosita bog'langan. Türk çayı. Ellere bak. Hep suyun içinde. Turkiyadalar. Ammo turfayilat turli an'analarga egalar. Bu yerda jon saqlab qolish oson emas. Yilning teng yarmi yog'ingarchilikdan iborat. Mahalliy baliqchilar bilan ovga chiqamiz. Qora dengiz bo'ylab. Turkiyaning tog'li shaharlaridan biridamiz. Rize shahrida. Yam-yashil tabiati va yaylovlari bilan Rize shahri sayyohlarning eng sevimli joylaridan biri. Bu yer Turkiyaning choy markazi. Bu yerda hattoki domlarning orasiga ham choy ekilgan. Bu yerdan ham daromad qilishadi. Dengiz, tog' va yashillik uchrashgan joy. Rize'damiz. Atladı abi abi. Qora dengiz bo'yida joylashgan Rize shahrining baliq bozori odamlar bilan qaynaydi. Bir bak bu arada. U yerda baliq do'konlari ham, baliq turlari ham juda ko'p. Evet. Mahalliy aholining ratsionidan baliq juda katta o'rin egallaydi. Baliq mavsumi asosan kuzda boshlanib, yozga kelib tugaydi. Gel vatandaş Palamut'a gel. Yo'ldan o'tgan ketgan mijozlarni chaqirib olishda turk savdogarlariga yetadigan millat kam bo'lsa kerak. Baliq qanday ushlanishini suratga olish uchun bir necha kishidan yordam so'radim. Bu niyatimga erishish albatta oson bo'lmadi. Ochiq 3-4 ta odam rozi bo'lmagandi, qanaqadir sariq hujjat kerak ekan dengizga chiqish uchun. Lekin Alloh rozi bo'lsin, Abdulloh og'a film qilaman deganimdan keyin tanish bor ekan qayiqchi, o'shalarga telefon qilib gaplashdi. Mayli kesin deyishdi. Xudo xolasa ko'ramiz endi. Cho'la ertaga qayiqchining oldiga yetib boramiz. Hoş geldin. Nasılsın? Kelishganimizda Abdulloh og'a telefon qilib, u yerning manzilini olib berdi. Biz turgan joyga 20 daqiqalik masofa bo'lgani uchun atrofni tomosha qilib, piyoda borishga qaror qildim. Yigirma daqiqalik joyga bir amallab 45 daqiqa deganda yetib bordim. Afsuski ovchilar allaqachon to'rni yig'ishtirib qaytishgan ekan. Ovlari barordan kelgani ko'rinib turibdi. Palamut'un anasını ağlatmış. Ay Palamut kovala dolu. 230 tane var ama. Turklar tabiatan tortinchoq emaslar va muloqot qilishni juda yoqtirishadi. Video olishimni aytganimdan keyin baliqchilardan biri u bilan ovga chiqishni taklif qildi. Jon deb rozi bo'ldim. Bolaligimizdan beri bu yerdamiz. Baliqchilik qilamiz. Tijoratimiz bor. Bu yer boshpanamiz. Dam olish joyimiz bor. Dengizga chiqish alohida tayyorgarlik talab etadi. Ayniqsa qish faslida quyosh chiqib tursa ham, ozg'irin shamol oddiy kiyimdan o'tib tanani juda muzlatib yuboradi. Suv o'tkazadimi? O'tkazmaydi. Baliqchilarning maxsus kombinezoni bo'lmasa, ishlari juda qiyin. Etik esa oyoqni suvdan saqlashning ishonchli usullaridan biri. Bular po'kak. To'rlarning boshiga belgilab qo'yish uchun qo'yamiz. Butun dunyo dengizlarida yagona raqam bu. Bizniki Rize 53 Rize davlat raqami. Hamma viloyatlarning raqami avval qayiq bosh qismiga yozilib, keyin qayiq seriya raqami ko'rsatiladi. Mening qayig'im shu, bu yerda edi. Bir necha kun avval juda kuchli bo'ron bo'lib, hamma yoqni ostin-ustun qilib tashlagan ekan. Qayiqxonada bo'ron ta'siri sezilib turibdi. Shu yerga chiqarib tashladi. Hozir qayiqda ikkita teshik bor. Tashqariga chiqarib ta'mirlayman.
Va nihoyat tayyorgarlik tugab dengizga yo'l oldik. Kichkina qayiqda bo'lganimiz bois qayiqxonadan ko'p ham uzoqqa ketmadik. Qirg'oqqa yaqin joyda ham baliq yetarlicha bo'lishini aytishdi. To'rni tashlashni boshlaymiz bo'lmasa. Birinchi to'rni qayiqxonadan 700 metrlar uzoqlikdagi qoya tashlar orasiga tashlashdi. Hammasi oldindan rejalashtirilgani uchun to'rni tashlash unchalik qiyin bo'lmadi. 40 metrlik to'rni 10 daqiqada hal qilishni qo'yishdi. Gece kimse toslamasın diye ışık yanıyor. Ha, o görünüyor. Balықchilar qo'shnilarning oviga qiziqishi juda ham tabiiy hol. Chunki to'rga nima chiqqanini hamma ham bilgisi keladi. Har o'tgan odam ov haqida so'raydi. Kefal, Kafal, qora ko'z, eshkira, taroq balig'i, palamut ham bo'lishi mumkin. yüksek. Chuqurroq joylarga to'r tashlanganda mana bunaqa suv osti navigatorlaridan foydalaniladi. Unda qayiq turgan joyning chuqurligi, joylashuvi va hatto baliq to'dalarigacha ko'rinib turadi. Xuddi shunday jihoz Amazonda taxminan $550 atrofida turar ekan. Chuqurroq joylarga to'r tashlashning o'ziga yarasha mashaqqatlari ham bor. Kuchli oqim to'rni tortib ketishi hech gap emas. Doim hushyor turish, ko'zni kattaroq ochish talab etiladi. Langarni ham dengiz tubiga yaxshilab joylashtirish shart. Bo'lmasa to'rdan umidingizni uzavering. To'rni ta'mirlab qo'ydik. Bu artık burada kalır. Endi ertalab kelamiz. 3 soatlik mashaqqatli ishdan so'ng to'rlarni tashlab bo'ldik va qayiq dumini joylashtirib, ortimizga qaytdik. Kecha to'rlarimizni tashlab olgandik. Bugun erta tongdan turib olib, rizqimizni tergani boramiz. Bilmaymiz, baliq chiqadimi, yo'qmi? Inshaalloh umid qilamiz. Nasibga yarashasi bo'ladi. Qayiqxonadan yana birinchi bo'lib qo'shnilar chiqib ketdi. Bizni oldinda ancha ish kutib turgan ekan. Kamiga ikkinchi baliqchi ham hali kelib ulgurmagandi. Turklardan reja haqida so'rasangiz, ularning beradigan javoblari aniq. Tinimsiz yog'adi. Rezeda haftada 2 kun yomg'ir yog'adi. 2 gün yağar. Biri 3 kun, ikkinchisi 4 kun davom etadi. Safarbek hali nonushta qilib ham ulgurmagan ekan. Jahongir, endi bizga bir choy damlaysan-da. Qahramonimiz esa 1 soatlardan keyin uyqusirab ko'rinish berdi. Xayrli tong, birozdan so'ng ketamiz. Kelishi bilan apil-tapil muzlatgichni ochib, nonushta uchun nimalardir tayyorlashni boshladi. Tinmay baliq yeymiz. Tushlikka ham, kechki ovqatga ham baliq. Turk choyi sifatli. Rahmat, baliqchilarning kuni shunaqa. Albatta turk nonushtasini turk choysiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Hozir mana bu yerda qayiqxonalardan bittasida qayiq yasashar ekan. Shuni tavsiya qilishdi. Borib ko'ramiz qanday yasalishini ham agar iloji bo'lsa ko'rsatib ketamiz. So'rab ko'ramiz hozir. Bu mini Bu kichkina yelkanli qayiq. sailing. Tekne. Sailing. Çok güzel. O'zingiz yasaysizmi? Ha, kompozit materiallardan. Üzeri elyaf kaplı. Undan keyin majullab bo'yaladi. So'ng qayiqni o'giramiz. Ondan sonra macun Jihoz va apparatlarni o'rnatamiz. iş donanımı olacak. O devlette Davlatdan ruxsat olish kerakmi? Ruxsat oldik. aldınız. Çok güzel. Hayır. Hujjatlari tayyor. Qayiq tayyor bo'lsa, tasdiqlab berishadi. Zaman onaylanacak. Biz choyimizni ichib ana-mana deguncha qo'shnilar ovdan qaytib kelishdi. Aftidan ovlari yaxshigina barordan kelgan. Material qattiq brezentga o'xshaydi. Tashqarisi umuman suv o'tmas ekan. Hadi bakalım aslanım vereyim seni. Yomg'irda ham bo'lar ekan. Qo'shnilarga qiziqib biz ham apil-tapil tayyorgarlik ko'rib dengizga yo'l oldik. Erta tongda chiqamiz. Tushlikkacha to'rlarni tozalaymiz. Qo'limizda qo'l qolmaydi. Mashaqqatli ish.
Qo'llarni qara, doim suv ichida. Hozirgi havolar yaxshi, lekin hali yomg'irli kunlar bor. Yomg'irda ham chiqamiz, sovuq bo'ladi. Manzilimizga yetib keldik. To'rni yig'ishtirishni boshlashdi. Ilk baliq esa uzoq kuttirmadi, darhol ko'rinish berdi. Motori shovqinidan umuman hech narsani eshitib bo'lmayapti. Lekin baliq bor, xudo xolasa, ancha chiqyapti. Mayda juda bo'lsa ham. Hozir ikkitasini ushlab dengizga tashlab yubordi, boshida chiqqan kichkinasini, uni yeb bo'lmas ekan, zaharli ekan. Zaharli baliq. Tikanlarini hamma joyi zahar. Bilmasdan ushlab olsang, qo'lni shirib yuboradi. Birin-ketin har xil turdagi baliqlar chiqa boshladi. Katta, kichik, ozg'in, semiz, chiroyli, badbashara. Ba'zilarini esa suvga qo'yib yuborishdi. Ikkinchi turdagi baliqlar birinchisiga qaraganda ancha dadilroq ekan. Uni tortish ham qiyinroq bo'ldi. Baliq ko'paygani sari Safarbeyning kayfiyati ham oshib bordi. Qiziqqanidan og'zidagi sigaretni ham bir chetga uloqtirib, ishga sho'ng'idi. Moviy dengiz, to'rdagi baliqlar, motor shovqini, hammasi bir-biriga yo'g'onlashib ketgandek. Sekin-asta baliqlar ham ko'payib bordi. Tashlangan to'rlarning birortasi ham bo'sh qaytmadi. Baliqchilar esa charchoqni unutib, navbatdagi to'r tomon shoshilishdi. Vaziyat shu darajaga bordiki, qayiqda baliq ko'payib ketgandan qirg'oqqa chiqib, yangi idish bilan qaytdik. Hozircha ushlaganlarimiz mana shular. Keyingi to'rlarni hali ko'rganimiz yo'q, hozir borib ko'ramiz. Odatdagidek to'rlar baliqqa to'la edi. Keltirilgan ikkinchi idish ham bir pasda to'lib qoldi. Kun oxiriga borib qayiq boshqaruvini menga ishonib topshirishdi. Har holda cho'kib ketmadik. Oxirgi to'rni ham yig'ishtirib, ortimizga, qayiqxonaga qaytdik. Ha, bizni ham ovimiz baroridan keldi deyish mumkin. Bunaqa baliqni bozorga chiqarish shart emas ekan. Qayiqxonaning o'zida baliq kutib turgan xaridorlar yetarlicha bo'lar ekan. Hash-pash deguncha ancha baliqni sotib qo'yishdi. Afiyet olsun. Qimmatroq baliqlarni esa o'sha yerning o'zida tozalab berishar ekan. Bundan albatta mayda baliqlar ham manfaatdor. Tanti baliqchilar meni ham quruq qo'yishmadi. Bu meni haqqimmi? Ha, sening haqqing. Ofiyat bo'lsin. Dengizda baliq ushlash juda qiziqamiz, lekin baliqchilikning ortida turgan bunaqangi mashaqqat, bunaqa og'ir qiyinchiliklarni men ochig'i tasavvur ham qila olmagan ekanman. Qayiq 3 kishi 4 kishini zo'rg'a ko'taradigan qayiq, lekin birinchi marta dengizga chiqib baliq ushlashimizda va eng asosiysi umuman unutilmas tajriba bo'ldi. Tabiiy holatda videoni suratga oldim. Albatta professionallik yetishmagan bo'lishi mumkin, lekin asosiysi mana shu jarayonni sizlarga ko'rsatishga harakat qildim va bundan o'zim ham zavqlandim. Alhamdulillah. Bu borada albatta fikrlaringizni qoldiring. Bu biz uchun juda ham muhim va keyingi videolarimizda o'shalardan foydalangan holatda yanada yaxshiroq qilishga, qo'ldan kelgancha chiroyliroq qilib ko'rsatishga harakat qilamiz.